olovdan elning ajab aql ko'zi ochildi. O'kindilar, aza tutib yig'ladilar, kuydilar, donishmandga yillar o'tib oltin haykal qo'ydilar. Erkin Vohidov Ruhlar isyoni dostonida xalqlar, millatlar, dinlar o'rtasidagi nizolar bashariyatga naqadar katta falokatlar olib kelishini teran tasvirlagan. Bu esa shoir ijodida insonparvarlik hamisha bosh mavzu bo'lib kelayotganini ko'rsatadi. Shoir Ruhlar isyoni dostoniga isyonkor Bengal shoiri Nazrul Islom hayoti fojiali qismatini asos qilib olgan. Otashin Bengal shoiri Nazrul Islomning qahramonona va fojiali taqdirini ko'pdan beri kuzatib, u haqda biron narsa yozishga urinib yurgan shoir shu maqsadda Nazrul Islom hayoti va ijodini astoydil o'rganadi. Shoir hayotiga oid faktlar bilan yaqindan tanishish niyatida Hindistonga boradi. Shoir yashagan joylarda bo'ladi, shoirni shaxsan tanigan, bilgan kishilar bilan suhbat quradi. Ma'lumki, Nazrul Islom 20-asr boshlarida chaqindek yaraqlab, she'riyatda o'chmas iz qoldirgan isyonkor she'rlari bilan butun Hindiston yarim orolni larzaga solgan, hayotini Hindistonni chet el mustamlakachilari zulmidan ozod etish ishiga xalqlar birdamligi, erki, baxti yo'lda fido etgan dov yurak shoirdir. Taziq, hibs, qiynoqlar ostida shoirni hali 35ga yetmagan navqiron yoshida, ayni ijodi qiynagan paytida es-hushidan ayradilar. Oradan yillar o'tdi. Shoir vatani Hindistonda katta o'zgarishlar yuz berdi. Nazrul Islom orzu qilgan kunlar keldi. Mustamlakachilar Hindistondan quvildi. Hindiston mustaqillik, tinchliksevarlik, ijtimoiy taraqqiyot yo'liga tushib oldi. Bir vaqtlar tahqirlangan, jabrlangan shoir hayotda o'rnini, qadrini topdi. El ardog'iga sazovor bo'ldi. Ammo ming afsus, uning aql hushi joyida emas. Shu ahvolda u 40 yil ardoqda yashadi. Yurtidagi o'zgarishlarni, o'ziga ko'rsatilgan ehtiromlarni sezmadi, bilmadi. Uni tark etgan es-hush bir lahza bo'lsin ortiga qaytmadi. Erkin Vohidov dastlab shoir boshidan kechgan shu hayajonli voqealarni hikoya qiluvchi bir she'riy qissa yozdi. Biroq bundan ko'ngli to'lmay, u Nazrul Islom obrazini yaratdi. Shoir dostonni yozishgan kuzatgan maqsadi haqida shunday deydi. Ruhlar isyoni garchi Nazrul Islomga bag'ishlangan bo'lsa-da, asar faqat otashin shoir hayoti ifodasidan iborat emas. Unda men shoir hayoti bahonasida o'zimning umuman shoirlik, insonlik, fidoilik, erk tashnaligi haqidagi, erkka tashna ijod ahlining zamonasi, xalqi bilan murakkab munosabat haqidagi, qolaversa inson hayotining ma'nosi, hayotning ham shafqatsiz, ham adolatli haqiqat haqidagi o'y mushohadalarimni kitobxon bilan baham ko'rishga intildim. Amar khuda Krishna nahi oi na mero nurage amar khuda Krishna nahi
Doston haqsizlik, adolat, istibdod va erk orasidagi mangu kurashda iste'dod egasining o'rni haqidagi falsafiy mushohadalar bilan boshlanadi. Chin iste'dod egasining tabiati yaralishdan nohaqlikka, adolatsizlikka, istibdodga qarshi isyondir deb sanaydi Erkin Vohidov. Shoir yurak pok tilagi. Imondir basharning, armon to'la yurakdagi isyonidir basharning. Pranir kushum bagi Muhammad nam jato. Ruhlar isyoni dostoni shakl jihatdan o'ziga xos asar. Doston xilma-xil she'riy shakllar, ritm, hissiy ohang, ranglar hamda real hayotiy lavhalar, rivoyatlar, shartli ramziy ifodalar qo'shilishidan tashkil topgan. Shu xildagi shakl va ifoda rang-baranglik doston asosida yotgan hayotiy haqiqatni, muallif ko'nglidagi fikr, tuyg'ularni butun tovlanishlari bilan ifodalashga xizmat etgan. Misol uchun dostondagi jaholat to'g'risida rivoyatni olib ko'raylik. Bu rivoyat shoirning el orasidagi diniy nizo, adovatga qarshi borib tuhmatga uchrashi, ta'qib ostiga olinish voqeasidan keyin beriladi. Bu tasodifiy emas. Rivoyatdagi hodisalar donishmand ulug' hakimning jaholat hukm surgan zamonda nashtar bilan ko'rning ko'zini ochishga jur'at qilishi, johil olomon tomonidan bunday jur'at makruh deb atalishi, hakimning sazoyi etilishi, gulxanda kuydirilishi, eng yomoni xuddi o'sha o'z qo'lida shifo topib ko'zi ochilgan chol, ya'ni aynan o'sha chol tomonidan ta'na dashnom, haqorat ostida qolishi, o'sha johil chol yoqqan olovda kulga aylanishi, bu fojiali voqealar va ular tufayli Nazrul Islom qalbida kechgan alamli o'y mushohadalar o'quvchini qalbini titroqqa solmay qo'ymaydi. Rivoyat shu bilan tugamaydi. Jaholat, zulm, adolatsizlik mangu emas. Har qancha qarshilikka, zarbalarga duch kelmasin, ezgu ish, adolat ertami kechmi yuzaga chiqadi. Boyagi fojiadan, donishmand hakimning olovda yondirilish hodisasidan keyin biz yuqorida aytgan she'rimiz kabi voqea ro'y beradi. Shu olovdan elning ajab aql ko'zi ochildi. O'kindilar, aza tutib yig'ladilar, kuydilar donishmandga yillar o'tib oltin haykal qo'ydilar. Rivoyatda keltirilgan ko'ngilga ham armon soladigan va ayni paytda unga dalda beradigan bunday voqea real hayotda, fan, madaniyat, adabiyot tarixida ko'p marta sodir bo'lgan. Bu voqealar birgina Hind zaminida emas, balki bizning zaminda ham, bizning tarixda ham sodir bo'lgan. Nazrul Islom va uning taqdiri shu qil shafqatsiz haqiqatning bir isboti. Shoirning hayot haqida kuylovchi Ruhlar isyoni dostoni ham 20 asr o'zbek adabiyotining jiddiy yutug'i, ham Hind zaminiga bo'lgan hurmat, ehtirom. Bu o'zbek adabiyotimizning, qolaversa jahon adabiyotining mumtoz namunalar qatoridan o'rin olgan. Thank you.